Assalomu alaykum. Londondan BBC O'zbek barnomasini boshlaymiz. BBC yangiliklar bilan men Gulsevar Zamon. Afg'oniston mojarosi nihoyat barham topadimi? Joriy hafta Qatarda rasmiylar va Taliban o'rtasida sulh muzokaralari boshlanishi kutilmoqda. Isroilda COVID-19 ga qarshi kurash bo'yicha yangi loyiha, virusdan davo topganlar yangi yuqtirganlarga dastak bo'lishmoqda. Pandemiya bo'yis uzoq davom etgan ta'tildan so'ng ta'lim dargohlari qayta ochildi. Koronavirus maktab hayotini qanchalar o'zgartirgan. Masalahoy yakmichini tibbilarga aytib edilar, maroat qilamiz sinfga va hamchunon vaqti bilan bir zaruratimiz bor, dashga chiqamiz. Dubora qo'limizni sovun bilan 20 daqiqa yuvib, dubora sinfga. Bugun Kobulda Ahmad Shoh Massoud o'ldirilgani 19 yilligi munosabati bilan xotira marosimi bo'lib o'tgan. Marosimda chiqish qilgan Milliy yarashuv kengashi rahbari Abdullo Abdullo Afg'onistonning omonligini istamaydiganlarni dushman sanashini aytgan. Abdullo janoblari shuningdek Taliban bilan dushmanlik sahifasi yopilishi kerakligini ta'kidlagan. Ayni paytda Qatarda Afg'oniston mulozimlari va Taliban o'rtasida ilk rasmiy muzokaralar boshlanishi kutilmoqda. Yil boshlarida Taliban Amerika bilan kelishuvga erishgandi. Maqsad minglab insonlarning umriga zomin bo'lgan qariyib 20 yillik urushlarga barham berish ekani ta'kidlandi. Iskandar Kermani sulh yo'lidagi to'siq bo'lishi mumkin bo'lgan ayrim masalalarga e'tibor qaratgan. O'tgan 20 yil davomida bir-biriga qarshi urushgan ikki dushman tomon fevral oyida tarixiy kelishuvni imzolashdi. Ammo Afg'oniston bo'ylab jangu jadal davom etardi. Amerika va Taliblar o'rtasida erishilgan kelishuv tinchlik shartnomasi emas, balki bu yo'lda qo'yilgan birinchi qadam bo'ldi. Bunda xorijiy kuchlar chiqarilishi uchun dastlabki sana ko'rsatilgan va bu o'z navbatida jangarilar hamda afg'on mulozimlari o'rtasida alohida muzokaralar boshlanishiga debocha yasashi kerak edi. Mahbuslar almashishiga oid oylarga cho'zilgan jarayondan keyin nihoyat muzokaralar boshlanadigan ko'rinadi. Ikki tomon otashkesim va siyosiy yarashuv masalalarini muhokama etadi. Muzokaralarda ma'lum qizil chiziqlar bo'ladi va ular jarayonga qurbon qilinmasligi kerak. Afg'onlar urushlardan charchashgan, ammo kelishuv ayollar haqlariga doir masalalarda qozonilgan muvaffaqiyat yana chippakka chiqishidan xavotirda. Toliblar bugungi Afg'oniston realliklarini tan olishlari kerak. Agar shunday qilishmasa, bu tinchlik muzokaralari ish bermaydi. Qaytaga vaziyat yana ham yomonlashishi mumkin. Toliblar 5 yil qudratda bo'lishganida bizning haqlarimiz poymol qilingandi. Bizga inson o'laroq munosabat qilishmas edi. Toliblardan avval hayot yaxshi edi va biz o'z haqlarimiz uchun kurashardik. Odamlar o'tgan kunlarni unutishmagan. Toliblar Afg'onistonning aksar hududlarida 90-yillar o'rtalaridan to 2001 yil Amerika ishg'oliga qadar qudratda bo'lishgan. Ular shariat qonunlarini shafqatsiz talqinini joriy qilishgan edi. Endilikda Taliban o'zgarganmiz deyishadi, ammo qanchalar isloh bo'lishgani aniq emas. Men ularning asosiy muzokarachilaridan biri bilan o'tgan yili uchrashgandim. Uning Afg'onistonda qanday hukumat tuzish istagida ekani bilan qiziqdim. Yana islomiy amirlik bo'ladimi deb so'radim. Demokratiyani tan olasizmi? Bunga javob bera olmayman hozir. Afg'onistonda boshqaruvning bir necha turi sinab ko'rilgan. Ayrimlar amirlikni istashadi. Ayrimlar boshqaruvning jumhur raislik tizimi tarafdori. Boshqalar esa parlament tizimini xohlashadi. Ammo ko'pchilik nimani istasa, biz o'sha istak asosida ishlaymiz. Ko'pchilik nima istashini qanday qilib aniqlaysiz? Buni muhokama etamiz. Ko'rasiz, mana afg'onlar aro muloqot boshlangan. Ana shu muloqot va muzokaralarda ko'pchilik nima deyishini hisobga olamiz. Muzokaralar bir necha oylar davom etishi mumkin, ammo jumhur rais Tramp Amerika qo'shinlarini imkon qadar vatanga qaytarish niyatidaligini aytdi. Mazkur holat esa toliblarning qo'li baland kelishiga sabab bo'ladi degan xavotirlar bor.
BBC xabarnigori Iskandar Kermani guzorishi edi. Afg'oniston sog'liqni saqlash vazirligining aytishicha, o'tgan 24 soat ichida COVID borligi gumon qilingan 158 kishi tekshirilgan. Hozirda kasallikka chalinganlar soni 38,5 mingdan oshib ketgan. Bir kecha kunduzda Afg'onistonda 3 kishi COVID-dan vafot etgani ham tasdiqlangan. Ayni paytda Baytul Muqaddasdagi Hadassa shifoxonasida COVID-dan tuzalgan kishilarning ushbu virusdan og'riyotganlarga yordam berish uchun maxsus loyiha ish boshlagan. Ular ahvoli o'rtacha yoki og'ir bo'lgan bemorlar bilan ishlashadi. Ko'ngilli yordamchilar ularga yemak va choy keltirishadi. Yaqinlari bilan bog'lanib turishlari uchun xastalarga oddiy mobil telefonlar ham berilgan. Atrofi o'ralgan chaparkat olamida har bir bemor xastalikka qarshi o'zi alohida kurashmoqda. Chunki o'zini o'zi yakkalash nima ekanini yaxshi biladi. U aprel oyida xastalangan. Davolangandan keyin u ko'ngillilarning kichik ordusiga qo'shilgan. Ular bemorlarga yordamlashmoqdalar. Men va ayolim shuni kutayotgan edik. Bu biz uchun olgan shifoyimizga minnatdorlik bildirish yo'li. Hadassa shifoxonasi ko'ngillilar ko'magini o'tgan oy boshladi. Bu dunyodagi shu ko'rinishdagi ilk amaliyot bo'lishi mumkin. Ko'ngillilar koronadan omon qolgan insonlar. Endi ular bemorlarni umidlantirmoqdalar, ovqatlantirmoqdalar, yaqinlariga qo'ng'iroq qilishga ko'maklashyaptilar. Bosimlar ostida qolgan narslar uchun bu hayotiy muhim dastaklov. Barcha bemorlar juda yolg'izlar. Ichkarida hech kimlari yo'q. Na qarindosh, na do'st. Faqat o'zga sayyoraliklarga o'xshab kiyingan shifoxona xodimlari. Ularning oldida kimdir bo'lishi, ular bilan suhbatlashishi juda muhim. Fan uchun haligacha noma'lum. Odam virusdan qanchalar ko'p va naqadar uzoq badan muhofazasi hosil qiladi. Shuning uchun ham barcha ko'ngillilar xuddi narslardek himoya kiyimini kiyib olishgan. Chunki tahdid qanchalar jiddiyligini yaxshi biladi. Uning umid qilishicha, bu proje koronavirusning qo'rqinchli yolg'izligidan qutulishga boshqalarga yordam beradi. Mening fikrimcha men boshqa narsalardek muhofazadaman, ammo bunga qo'shimcha himoyam, mening antibody, ya'ni aksil tanam bor. Eng yomon holatda virusni yuqtiraman. Shuning uchun hammasini oson yo'lda ushlash va qilayotgan ishimni davom ettirishim kerak. Azizlar, sizning mintaqangizda COVID-ga qarshi kurash qanday kechmoqda? Hikoyalaringizni BBC O'zbekning Facebook'dagi sahifasiga yo'llang. Barnomalarimizni YouTube'dagi kanalimiz orqali ham tomosha qila olasiz. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Toliblar poytaxt Kobulga yaqin Hoki Jabbor mintaqasi amniyati postalarini hujumga tutishgan. Afg'on amniyat kuchlariga ko'ra Tolibonga javob zarbasi berilgan. Afg'oniston rasmiylari Panjsherda ham Tolibonga og'ir talofat yetkazilganini aytishgan. Toliblar bugun tongda Panjsher viloyatining nisbatan tinch hisoblangan Obshor tumanini nishonga olishgan. Rasmiylarning bildirishlaricha hujumlar amniyati va mardumiy kuchlar safarbarligida qaytarilgan. Toliban esa tumandagi postalar vayron qilingani va 3 askar asir olinganini da'vo qiladi. Yamandagi Husi isyonkorlari Birlashgan Millatlar va boshqa yordam tashkilotlari uchoqlarini Sana havo qo'nalg'asiga harakatlarini cheklagan. Bunga yonilg'i taqchilligi sabab ekanligi aytilgan. Isyonkorlar Yaman poytaxtini xalqaro tan olgan hukumatdan 6 yil avval tortib olishgandi. Belarus mulozimlariga ko'ra muxolifat rahbarlaridan biri Mariya Kolesnikova Ukraina bilan chegarada qo'lga olingan. Muxolifatning yana ikki faoli Ivan Kvartsov va Anton Rodnenkov chegaradan Ukrainaga o'tishgan. Kecha hukumat Mariya Kolesnikova o'g'irlab ketilgani haqidagi xabarlarni rad etgandi. Afg'onistonda koronavirus pandemiyasi bois oylab yopiq qolgan maktablar qayta ochilgan. Ko'plab ta'lim dargohlari Ma'rif va sog'liqni saqlash vazirliklarining koronadan saqlanishga oid tavsiyalari asosida faoliyat qilayotganlari aytiladi. Ammo ba'zi mintaqalarda bolalarni virusdan asrashga qaratilgan chora-tadbirlar qoniqarli emasligi xavotirlarga sabab bo'lgan. Hayot Shaybon
mavzuni o'rgangan. Tahordagi xususiy maktablardan biri. Bolalar nihoyat noodatiy uzoq davom etgan ta'tildan qaytishdi. Ammo koronavirus xatari mavjud. Maktab imkon qadar bolalarni virusdan asrash choralarini ko'rgan. Ma'rif va sog'liqni saqlash vazirliklari to'xtovsiz tavsiyalar bermoqda. Sinflarda ham, maktab hovlisida ham o'quvchilardan o'zaro masofa saqlash so'ralgan. Maktabga kirishiga suv, sovun qo'yganmiz, bachalarni tavsiya qilamiz, mos bo'lsa. Davom bizlarning sinflarimiz 20-25 nafarlik edi. Bularni biz taklif qildik, keltirdik, 8-10 nafarlik sinflar tuzatdik. Inshaalloh biz bahadi azami bu tavsiyoi behdoshlikni maroat qilganmiz va bachalar ham bularni anchin ustozlar, shogirdlar hammasi buni maroat qiladilar. Sinflarimiz taqriban haftavor dezinfeksiya bo'ladi, davo qo'shilib bo'ladi. Ustozlar moyi zidufuni bilanda qilgan istifoda qiladi. Balx holatida ham maktablardagi hayot avvalgi yillardan farq qiladi. Hamma joyda koronavirusdan saqlashga oid ogohlantirishlar. Ba'zi maktab mas'ullaridan mana bu videolarni oldik. Fosilahoy behdoshlikni maroat qilamiz qismiki, fosilahoy yagmitchini tibilaga aytib edilan maroat qilamiz sinfga va hamchunan vaqti bila bir zaruratimiz bor dashga chiqamiz. Dubora qo'limizni sobun bilan 20 daqiqa yuvib, dubora sinfga kelamiz, hammasini maroat qilamiz. Javuzjondan olgan ma'lumotlarimizga ko'ra, xususiy maktablarda virusga qarshi chora-tadbirlar davlat maktablariga qaraganda yaxshiroq yo'lga qo'yilgan. Mazkur holat xususiy maktablardagi imkoniyatlar kengligi bilan izohlanadi. Sog'lom zaminalari, fursatlari ba'zi maktablarga imkoniyat borligi uchun tuzalgan. Endi qo'llarni yuvish va imkoniyat suv, sobun va boshqa imkoniyatlar bor. Va ko'proq bu masalalar hamma maktablar ichiga yo'q va umumiy imkoniyatlar bor va sihiy rahnamodlarda ular murojaat qilgan va xususiy maktablarga ko'proq imkoniyatlar bor. Shuning uchun boyat o'sha boshqa imkoniyatlar ki sihiy bo'limlarga bor ham yaratilsa. Ayni paytda televizorlar orqali koronavirus ta'didi yuzasidan to'xtovsiz berilayotgan tavsiyalarga hamma ham e'tibor qaratmayotgani xavotirlarga sabab bo'lmoqda. Jumladan shimoli viloyatlardagi ba'zi davlat va xususiy bilim yurtlarida ham koronavirusga qarshi ehtiyot choralari olinmagani aytiladi. Bu esa ko'plab talabalarda tashvish uyg'otgan. Men o'zim bergan ma'sulman. Bunga ma'sullar emas keladi, fosilani biroq qilmaydilar. Maqsad qatmaydilar. Aksariyat ko'p ma'sullar maqsad istifoda qilmaydi. Biz ta'lim hammasi bir joyga o'tirib, dars o'qidilar, o'tiradilar qizlar va bachalar. Afg'onistonda koronavirus bilan bog'liq vaziyat bois maktablar qarib 6 oy yopiq qoldi. Imkon qadar televizorlar hamda onlayn darslari yo'lga qo'yilgan. Ammo internet susligi oilalarning hammasida ham televizordan foydalanish imkoniyatlari yo'qligi kabi qator muammolar bois bu tadbirlar ijobiy natija bermagan. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. BBC'de sport yangiligi. Paris Saint-Germain hücumçisi Kylian Mbappe koronaga chalingani tasdiqlangan. Futbolchi bu oqshom Fransiya Milliy Lig bellashuvi doirasidagi Croatiyaga qarshi o'yinda ishtirok qila olmaydi. O'tgan hafta jamoadagi yana 6 o'yinchi COVID-ni yuqtirgani aniqlangandi. Va nihoyat, Hong Kongning sevimli pushti dolfinlari taqdiri nima bo'lishi yuzasidan xavotirlar paydo bo'lgan. Mintaqa xalqaro havo qo'nalg'alarini kengaytirishni rejalamoqda. Faollarning ogohlantirishicha, oqibatda shundoq ham kamyob bo'lgan dolfinlar butkul yo'qolib ketishi mumkin. Chin oq dolfinlari och pushti ranglari bois pushti dolfinlar deb ham ataladi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.